Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum Zo TV telekanalining ashaddiy muxlislari. Bugun Ali Bazar omadli xonadon loyihasining 2-chi son g'olib bilan ko'rishib, tanish uchun yetib keldik. Qani, ketdik. Demak, Ali Bazar omadli xonadon loyihasining 2-chi g'olibi bo'lmuş Eldiyor aka xonadoniga yetib keldik. Eldiyor aka, assalomu alaykum. Здравствуйте. Eldiyor aka, nima ish bilan shug'ullanasiz? Я работаю в нефтегазовой компании, НГС называется. Мы занимаемся добычей газа. Уже работаю там 2 года. Tushunarli. Eldiyor aka, aynan Ali Bazar omadli xonadon loyihasida qatnashib kirib kimdan chiqdi? Ну эта идея была моей жены. Она сделала репост. Лайк, подписался на страничку и ждала результатов. Вечером, когда я пришел после работы, она попросила меня тоже сделать. Вот. Ну, я зашел, не верил, конечно, в это, то, что типа второй конкурс, вот. Но думал, кто может улыбнется к нам, удача. Вышли результаты, это почти получилось в последние дни. Вышли результаты, смотрю, среди 5 финалистов есть я. Вот. Потому что у нас есть маленькая дочка. Вот. Для нее хочется как-то комфорт. Ну, в общем, вот так вот все получилось. Финарли, демек, сунги да катнашип, айнан голуб болганингиз хам, оматли ханадан егес екенлингизни билдирип турибди. Демек, яна бир саволим сизге, айнан орзуингиздаги ханадан кандай бўлиш керак, айнан таъмирлаш ишларидан сонг? Ну, мы хотели бы яркую квартиру, вот, чтобы было уютно дома. Как говорится, в гостях хорошо, а дома лучше. Вот, уют для ребенка, чтобы она везде сидела, игралась, ей было хорошо, ведь она глава сейчас семьи нашей. Вот, и если ей будет удобно, то родителям ее тоже будет удобно. Фарзандингиз үшін қолай болушы, хам ярқын ранглерді болушы керек. Елдер аке, 2 хафта ішіде біз үйіңіздің тамырлашке вада береміз, ва айнан ұшы тамырлашылар сізге яқышызды кафолат береміз. Рахмат. Бізіні күзатып барин, азиз телетамашабинлер. Ta'mirlash ishlarini boshlashdan oldin uyimizning qanday ko'rinishda bo'lish kerak ekanligini hamkorlarimiz bilan kelishib olamiz. Buning uchun esa biz Kub Design studiyasiga yetib keldik. Ko'ramiz, o'z ishining mahoratli ustalari nima deyishar ekan. Qani ketdik. Demak, Kub Design studiyasiga yetib keldik. Hozir qanday ko'rinishda bo'lish kerak ekanligini kelishib olamiz xonadonimizni. Ayting-chi, mana xonadonning birinchi ko'rinishini ko'rib oldik. Nimalarni tavsiya bera olasiz ta'mirlash ishlari bo'yicha? Devorni rangini tanlaganda xonamiz kichkina bo'lganligi sababli yorug' ranglardan foydalanishga harakat qildim. Shuning uchun oq va kulrang ranglardan foydalandim. Devorimiz juda ham endi bir xil rang bo'lib zerikarli bo'lib qolmasligi uchun Dali Dekor firmasini Holy Pack dekorativ ranglardan foydalandik. Qisqacha Dali Dekor savdo belgisi haqida ma'lumot bersangiz. Bizi like, bizani korxona dekorativ like bo'yoq mahsulotlarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda 100 dan ortiq mahsulot turiga egamiz. Juda ham yaxshi. Aynan 100 dan ortiq mahsulotlar bor deyapsiz. Qaysi mahsulot turini bizga taklif qila olasiz? Xonadon egalarini xohishini inobatga olgan holda Dali Dekor mukri shulk, ya'ni Holy Pack va Dali Dekor Marokash bo'yoq turini tavsiya qilaman. Juda ham ko'p mahsulot turi bor dedingiz, nega aynan shu mahsulot turini tanladingiz? Sababi bu bo'yoqlar ekologik toza xomashyolardan ishlab chiqarilgan va namgarchiligi chidamli. Ali Bazar utverждает проект. Elektr toki bilan bog'liq barcha o'rnatish ishlarida xavfsizlik birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun barcha ishlarni faqat elektr ta'minoti o'chirilgan holda amalga oshirish kerak. Bu ishlarda uz kabel kabellardan foydalandik. Chempion alyuminiy tizimining dizayni binolarning devorlarini ichki va tashqi tomoniga o'rnatish uchun mo'ljallangan. Tizim kirish va ichki alyuminiy derazalar, eshiklar, alyuminiy slaytlarni, do'konlar va ichki bo'limlarni har qanday ma'muriy va jamoat binolari va inshootlarga kiritish imkonini beradi.
Fasad uchun me'moriy talablarni qondirish va ichki dizayn yaratishda rangli oynani o'rnatishingiz mumkin. Profilning bo'yalishi rangini tanlashda Aqfa imzo bilan sizning imkoniyatlaringiz deyarli cheksiz. 25 yilga kafolat, chidamlilik, ranglarning katta tanlovi, olovga qarshilik. Buning barchasi Aqfa imzo bilan. Gipsokarton shiftlari har qanday tengsizlik darajasini eng kam kuch bilan kamaytirishga qodir. Gipsokarton ramkasi ichida turli quvurlarni, simlarni yashirishingiz mumkin. Gipsokartonli shiftni bezash ishlari turli darajadagi va ko'p bosqichli strukturalarni yaratishga imkon beradi. Shuningdek, turli xil dizayn, egiluvchan shakllar va LED yoritgichlar uchun nishonlar mavjud. Bularning barchasida bizga Master Gipsokarton kompaniyasi yordam berdi. Pollarni o'rnatishdan oldin eski linoleumni ko'chirib, maxsus Megamix suyuq qorishmasi quyiladi. Qorishma qotish uchun 1 kun vaqt ketadi. Bu vaqt ichida biz xonadon egasiga yana bir sovg'a ulashish uchun Triada eksklyuziv do'koniga tashrif buyurdik. Dizaynerlarimiz kelishib, dekorativ yostiqchalarni tikishni maslahat berishdi. Buning uchun maxsus matodan 33 cm hajmda kesib olinib, unga diametri 4-5 cm'da turli to'qimalardan kesib olingan yumaloq shakllar yopishtirildi. Natijada baliq tanasini eslatadigan moviy rangdagi juda ham chiroyli dekorativ yostiqchalar paydo bo'ldi. Konditsionerni esa bizga barcha mijozlarni yuzlab turli sovrinlar, aksiyalar va chegirmalar bilan doimo mamnun etadigan Good Zone Technomarketi taqdim etdi. Good Zone, yaxshi joyda, yaxshi tanlov. Eshiklar kulrang eman rangida tanlanib, yuqori texnologiyaga asoslangan high-tech stilda ishlangan. Buni bizga Rus Doors korxonasi taqdim etdi. Xonani shovqindan asrash uchun eshik orasiga Hayat professional suyuq ko'kakni quyamiz. Eshik dastagi Apollo firmasiga tegishli bo'lib, ovozsiz magnit bilan ishlaydigan yuqori sifatli mexanizmdan iborat. Zamonaviy xonadon qulayligi yorug'lik sifatiga bog'liq. Uning yordamida biz ichki hissiyotlarni butunlay o'zgartira olamiz. Yoritgichlarning imkoniyatlari va tanlovi shu qadar kengdirki, holatga qarab mebel joyini o'zgartirmasdan xonani turli shakllarda namoyish etishi mumkin. Hozirgi vaqtda LED paneli kvartiralarning, uylarning va hatto idoralarning ichki qismida foydalanilishi bilan mashhur.
Ularning qurilmalari odatiy chiroqlardan ko'ra 10-15 barobar kam elektr sarflaydigan LED lampalarini ishlatishda imkon beradi. Yorug'lik chiqaradigan LED panellari butunlay ekologik va zararli materiallarning biron bir qismini qamrab olmaydi. Bugun biz Eldor aka xonadoniga pol mahsulotlarini tanlash uchun Stroy Center'ga yetib keldik. Ko'ramiz, mutaxassisimiz nima deyar ekan. Yorug'lik dastaklarda biz Vesta brendidan foydalandik. Bugun biz ta'mirlash ishlarini yakunlab oldik. Ana endi jihozlash ishlarini boshlasak ham bo'ladi. Guruhimiz tomonidan qilingan ish xonadon egasiga ma'qul keladi. Biz bunga ishonamiz. Jihozlash ishlarida xonamizga Triada eksklyuziv pardalari, korporatsiya podushuk yostiqchalari va Montana Garden gullari yanada ko'rk qo'shdi. Xona bilan mebelning uyg'unligiga erishish, uyingizda maksimal qulaylikni ta'minlash uchun yumshoq mebel tanlashga ehtiyotkorlik va g'amxo'rlik bilan munosabatda bo'lishingiz kerak. Ba'zi holatlarda do'kondan tayyor mebel sotib olganingizda hajmi to'g'ri kelmaydi va kerakli o'lchamdan kattaroq ko'rinib turadi. Lekin biz bilan bunday muammo yo'q. Chunki Huaido mebellar mutaxassislari kerakli o'lchovlarni olib, bizning maqsadlarimizga muvofiq xonadagi kulrang va yorqin ranglar uyg'unligini hisobga olishib, mebel tayyorlashdi. Turar joyingizni dekoratsiya qilishda xona dizayni nafaqat ko'zni quvontirishi, balki jozibadorlikni ta'minlash kerak. Xonaning ichki qismiga gullarni shunday joylashtirish kerakki, interyer ko'rinishini buzmasdan qulayliklarni ko'rsatishi lozim. Bunda bizga Montana Garden gullari yordam beradi. Va nihoyat biz o'z ishimizni yakunladik. Ana endi omadli xonadon egasiga o'z ishimizni ko'rsatadigan vaqt yetib keldi. Mana loyihamizning badiiy rahbari Yunus va Ziyana bilan xonadon egalarini kutmoqdamiz. Ular yaqinlashib qolishdi. Assalomu alaykum Eldor aka, kayfiyatlar qanday? Хорошо. Uyingizni o'zgargan holatda ko'rishga tayyormisiz? Да. Unda vaqtincha o'tsangiz, qani ketdik. Degan do'stlik ochasizlar. 3 2 1 Ochsanglar bo'ladi. Открывайте. Yamadingiz. Не ожидали. Так прямо не ожидали. Вообще это как будто не наша квартира. Аниq sizlarni xonadoningizlar bu. Adashmadingiz. Bemalol ushlab ko'rsanglar bo'ladi. Hammasi haqiqiy. Bor. Эти подарки вам, но мы не забудем про нашу зайку. Компания Urban Store, магазин дарит наши шариночки, сладкую мишку на зайчик. Да, смотри. Это тебе мой. Ой. Миша. Алло, алло. Сипичку. Мы бу хонадон эгаларининг албатта қувонч кўз ёшлари. Наша компания Triad Exclusive тоже дарит подарок вашей маленькой бусинке вот такое платьишко. Спасибо. Эльдор ака, сизга яна бир кичик совғамиз бор. Ҳамкорларимиз Tasvir газетасининг 1 ойлик бепул обунасини сизларга тақдим этамиз. Раҳмат. Раҳмат. O'qib qiziqarli ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin.
Siz ham omadli xonadon loyihasining navbatdagi ishtirokchisi bo'lishni istaysizmi? Unda tasvir gazetasidagi kuponni to'ldiring. So'ng Facebook hamda Instagramdagi alibazar.uz sahifasiga a'zo bo'ling va barcha ma'lumotlarni qo'lga kiriting. Siz ham omadli xonadon egasiga aylaning. Мы очень сильно переживали, что получится ли у нас воплотить в реальность мечту самих хозяев и вместе с проектом нашего дизайнера. Но очень получилось все здорово, очень все получилось все светлым, добрым, ярким, так, как мы и хотели. Эта комната, как и планировалось, сделана специально для малыша, с мягкими подушками, без всяких углов, об которые можно ударяться, и чтобы было пространство, чтобы она бегала, чтобы она радовалась. И дальше мы очень надеемся, что наш ремонт послужит какой-то новой лептой, возможно, в их жизни, для того, чтобы она изменилась только в лучшую сторону. Будьте с нами, верьте в чудеса, они обязательно случатся, потому что вера в чудеса – это одно из самых, наверное, важных вещей в жизни каждого человека. Было многое совсем по-другому. Вот. Сейчас очень многое изменилось и намного лучше стало в этой квартире. Вот то, что в первом интервью говорил, то, что все для ребенка удобство, вот все есть в этой квартире удобство, да, для ребенка. Ну, мне самое первое, то, что в глаза бросилось, то, что все светлое, именно то, что как должен быть зал гостевой. Сразу в глаза бросились двери, ламинат светлый и, конечно же, шикарные подушки. Я не ожидала, даже больше сделали. То, что безумно очень понравилось, что, ну, как бы все воплотили в жизнь, то, что я хотела, то, что давно хотела такие двери, хотела такую мебель, ну, как бы, это все, да, на самом деле, то, что это неожиданно было, как бы я до сих пор вот волнуюсь, не могу поверить, что это на самом деле, что это наша квартира, что это наше вот все. Мне очень сильно понравилось, спасибо вам большое от всей души. Спасибо. Omadli xonadon loyihasi. Eng qizig'i hali oldinda. Bizni kuzatib boring. Hozir esa ko'rishguncha.